Hozir Muzaffar bilan sizlar nimalarni olganimizni распаковка qilamiz. Ketdikmi? Ketdik. Birinchi o'rinda домашний non. Biz chunki uyda non qilmaymiz va unga qo'shimcha mana bunaqa patir oldik. Mana. Hozir buni yeb ham ko'ramiz. To'g'risi, o'zim ham rosa ham yegim keluvdi. Yeysam? Ye. Yeng bacham. Bu spider qarang. Albatta. Ha? Ta'mi bilan ajoyib. Ketib qoldi Muzaffar. 50gacha kutib o'tir. Sen uyingga boravergin, o'zi chaqirib boradi, haymi? Kel ekan. Yo'q, keyingisiga o'tamiz. Ta'mi bilan yo'qotdi. Mana bunaqangi qora choy. Qishda biz doim qora choy ichamiz, ayniqsa man, chunki doim ham ishda давлением tushadi. Bir galam sosiska oldik. Bilmayman, bu yoqqa nechta, ish qilib ancha oldik. Muzaffar chunki ertalabda завтрак ka sosiska yeyishni yoqtiradi. Mana bunaqangi напитка, limonad oldik. Men yaxshi ko'raman. Muzaffar yaxshi ko'radi, o'sha uchun hozir unga solib beraman. O'zim uchun mana bunaqa yangi bokal oluvdim. Yangi bokalda ichaman deb mani bokalimni o'ziniki qilib qo'ydi. Qanaqa bokalda ichasiz, bacha? Pishdi. Yangi bokal deng. Ha. Ayting. Yangi bokal bu. Biz olib keldik. Oling, iching, bacha. Rahmat. Mana shu mazza. Mazami? Mana bunaqa zaryadka oldik to'rt dona. Muzaffarni, короче, nimang edi? Samokatim. Samokatini zaryad tugab qolibdi. Ana rozum ham olib keldik. Kurtkasi. Mana shuncha roltini oldik. Bilmayman, bu yerda 10tacha shekilli. Bu ham Muzaffar uchun. O'zimdan olib qaraganda faqat Muzaffar uchun bozor qildik. Unga Lay's oldik. Kichkinasi emas, kattasidan. Yoshimiz katta bo'lgani sari Lay'simiz ham kattalashibdi. Oldin kichkina olib berardim, xo'p deb yerdi. Ha. Uzum oldik, uzumdan qaranglar. To'g'risi, bu narsalarni hammasini o'zimizni magazinimizdan sotib oldim. O'sha uchun ko'bisi mana bu patirlarni ham o'zimizni qishlog'imizni ayollari qilishgan. Bu uzumni ham o'zimizni qishlog'imizdagi insonlar yetishtirishgan. Men olib qaraganda tabiiy demoqchiman. Вот. Shu tamom, unaqa ja ko'p narsa olmadik. Sizlar bilan shunaqangi распаковка bo'ldi. Agar video yoqqan bo'lsa, like va подписка tugmasini bosib qo'yinglar. Sog' bo'linglar deng. Sog' bo'linglar.